Assalomu alaykum bizni YouTube'da ko'rib turganlar va tasodifdan ko'rib qolganlar. Barchalarga Chotki Show nomidan alangalik salomlarimiz. Afsuski bugun ko'rsatuvni o'zim olib boraman. Buni ba'zi bir sabablari bor, aytib yotmaymiz. Lekin shunga ishonavering, bugun ko'rsatuvimiz ham eng maksimal kayfiyatda o'tadi. Bunga va'da beraman. Vaqtni ko'p cho'zmasdan bugungi mehmonlarimizni e'lon qilsam bo'ladi. Bizni bugungi mehmonlarimiz ko'pchilik jamoasining a'zolari Timur hamda Madina. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Hammaga yaxshi. Yaqin ukam bo'ladi, sansilab gapiraman. Lekin bo'y aytmayapti-da, yaqin ukam. Yaqin ukam bo'lib qoldi. Xullas, qalaysizlar, kayfiyat? Qanaqadir ozgina xomushsizlar. Qornimiz och, shu uchun. Ko'rsatuvda ovqat berilmaydi. Limon bilan qalantirib bor ekan. Yeya olasizlar? Non olasiz. Demak, hozir o'tirib olamiz. Keyin ko'rsatuvning shartlarini, savollarini tushuntirib o'tamiz. Mana maxsus joy. Qani marhamat. Xo'sh, yana bir bor ko'rsatuvimizga xush kelibsizlar. Xushvaqt bo'ling. Chotki show. Chotki show. Ko'rganmisiz o'zingiz shuni? Ko'rganman. Menga yoqadi Abbos akamlar chiqqan sonni. Xo'p, yana qaysi sonlar bor? Rayhonlar bilan singillarim. Xo'p, yana bittasi. Yana bittasi. Faxriyor bilan Hamid. Voy, yaxshi. Abloshkalarni zo'r ko'raman. Ha. Faqat abloshkalarni. Yo'q, nimani ko'rganman degan, ya'ni ko'rganman. Madina sizchi? Ko'rmaganman. Qanaqadir mensimasdan aytdi. Ot tasha, hayvonlar. Ya, unaqa ko'rsatuv ko'ra olmaydi-da o'zi. Bo'lmasam bunaqa O'zbekistonda bunaqa yuqori darajadagi ko'rsatuv borligini bilsa ko'radi. Xo'p, bir ikkita savollar bor. Savoldan oldin Javoblarni aytib. Yo'q. Intervyu vaqtiga kelganda. Choy ichasizlarmi, kofemi? Ichasiz. Foizda turibdi. Xarakterlar shakllandi lekin. Yo'q. Hozir ko'pchilikni komandasidagi ko'pchilikda shunaqa narsa bor, baribir o'zini komfort zonasi qilmaydi, chunki ko'pchiligi videodan o'tdi, to'g'rimi? Boshqa aktyor o'qishga o'qigan, baribir bu narsa ancha o'rganishga qiyin bor. Shuning uchun aytmoqchiman, hali 100% bolalar imkoniyatini ko'rsata olsa, har boshqa darajaga chiqamiz. Hozircha bu baribir sizlarni birinchisi hisoblanadi. O'shaning uchun aytaman, hali ko'p gapirmayman. Jamoada hali full ochilmagan kim deb hisoblaysiz o'zi? Liniyasiga tushib olmagan. Aziz? Aziz ham ochilmagan. Aziz Ochilsa nima bo'ladi? Devorlarda sakrab. shunaqa majbur o'ynaydi. Aziz hali 100% ochilmagan. Madina. Iye, Madina? Yoqmaydi. Savolga o'tamiz. Oxirigacha aytdi. Asadiqdan Nabay. Xo'p, davom etamiz. Juda kuchli savol bor. Komanda gullab turgan paytda ikkiga bo'linib ketdi. Eng pikka urayotgan paytda, to'pga chiqqan paytda ikkiga bo'linib ketdi. Bu qanaqa ta'sir qildi hammaga, jamoaga? Bar misol uchun yonida kimdir yo'qolib qolsa, sizlar seziladi. Nafaqat senga, butun komandaga seziladi. Yo'q, men o'ylayman, komandaga bolalarga ko'z bo'ldi, mendan tashqari. Chunki hamma bo'li уже o'zini maksimalini
ko'rsata olishligiga o'ziga ishon. Oldin juda ko'pchilik buni bildi. Bizdan tuzatadi. Kommentariyalar o'sha bo'lingandan keyin biz ijod qilish boshlaganimizda kommentariyalarda hamma aytishdiki, shu bolalar ochilishni boshladi mana. Plandagilar bu ko'rsatishni boshladi. Kashf bo'lishdi. Ha, işte bola emas hozir. Shu tarafi sizlarga yoqdi, endi ko'pchilik yoqadi degan. Bola ham motivatsiya oldi. Sizlarga ham ishonch bo'ldi. Endi bu yoqda bitta mandan tashqari nima? Bundan qolgan hammaga man ko'rgan hammaga ham pul bo'ldi. Nimadir yetmay turibdi, motivatsiya. Konkurensiya ham bor. Tushunarli. Madina sizga qanaqa ta'sir qildi? Ta'sir qildi. Qaysi tomonlama yaxshi? O'sish borasida. Sizni menimcha eng yaqin dugoningiz edi-ya? Qanaqa hissiyotlar o'tadiganingiz? Xo'p, keyingi savolga o'tamiz. Misolga to'liq javob ola olmadim, mayli. Chuqurlashmadim. Jamoada kimning xarakteri qanaqa? Misol uchun kim uyquchi, kim araschi, kim asabiyroq, kim erinchoq? Har bittasiga bitta-bittadan kommentariy berib ketamiz. Xo'p? Madinadan boshlaymiz. Uchchi. Xo'p. Ish yoqmas. Ha, Madinaning o'ziga shuncha kommentariy. Asli bitta ketam. Ha, yo'q, bittadan. Xo'p. Ish yoq. Bo'ldi. Ish yoqmas. Xo'p, keyingisi Samir misol uchun. Samir omadsiz. Kommentariyani qarang. Omadsiz. U o'zi xohlab emas-u. Yo'q. Misol uchun erinchoqlik o'zi xohlab bo'ladi, yo'qchilik o'zi xohlab bo'ladi. Omadsizlik u qandoq? Unaqa bo'ladigan bo'lsa, deyarli yomon taraf yo'q Samir. Harakat qiladi. Sen uchun ideal. Bilaman. Ha, harakat qiladi, mehnat qiladi. Bilasan, omadi yo'q-ku aka. Hammadan zo'r ijod qiladi. Yozadi, qiladi, prosmotrlar tushmaydi. Savdo bilan videolarni savdo olgisi kelmaydi. Omad qisqa javob deb oladi. Lekin harakat qiladi. O'shanga Albatta. qolsiz kamingizga Qorong'ulikdan keyin yorug'lik keladi albatta. Xo'p, Aziz. Aziz ayolparast. Keyin ko'p noto'g'ri qarorlar chiqarib qo'yadi. Xo'p. Yirik narsani bir hislatmas-u, narsa lekin o'zi deyapti-ku, o'zi qo'g'lab qiladi endi. O'zi narsani o'ylab shunaqa qarorlar, noto'g'ri qarorlar qo'yadi. Qaror qiladigan narsa. Yani ish yoqmas bu ham. Ish yoqmas bu kitobda oldin ish yoqardi. Bo'ldi shunday. Prosmotr yaxshi bo'lgandan keyin ish yoqmas bo'ladi. Getirib prosmotr kam bo'lmasa bo'ldi, hammani tashib oldi. Bular shunaqa. Xo'p, oxirgi ishtirokchi. Shahzo kanalda menimcha eng qattiq kerak odamni biladigan odam. Xo'p, yomonlash kerak. Yomonlash. Yo, yomonlar. Bizga shu kerak o'zi, buni ketish kerak uni ko'pchilik. Shu uchun chaqirdik o'zi. Shahzo Topdi. Qidirib topdi. Xo'p. Avaksiyala kerak-da. Avaksiyala. Ha. Shahzo Qiz bola endi mana. Niyatim urishtirish, Jonsanmi? Tushunganmisiz? Lekin hamma zo'r, mamnuniyati просто o'sha sanksiyalashdan kichkina nimalari bor, injalari bor, o'shalarni to'g'ri. Yaxshi, juda ham zo'r. Ishqilib zo'klarimiz bor-a, hurmatli operatorlar. Yo'q, albatta. O'tgan safar syomkadan bitta voqeani aytib bering. Ko'rsatuv zo'r o'tdi. O'rtasiga yetganmiz, shartlar zo'r, ajoyib pozitiv kayfiyat. O'rtasiga keldi, davlat mana shu yerda turdi, menga "Hey" dedi. Men kadr turibman, ha. Zvuk yo'q dedi. Hali ham yo'q. Shu uchun xaritlarga so'rab qo'yaman. Mana o'zingizlar qarab ham turinglar. Men yashil yonib tursa yozayotganman. Ha, yashil. Bo'ldi. Demak, savollar bilan qiynamayman. Cho'nta chuqurlashib ketamiz. Shuning uchun shartlarni boshlaymiz. Bo'ldi, savol tugadi. Ha, savollar tugadi. O'zi bizlarni ko'rsatuv savollarga qurilmagan, shunchaki o'zim qiziqtirgan 3 ta savol berib oldim. Endi esa shartlarga o'tamiz, asosiy qismga. Ko'rsatuvimizda 5 ta shart bo'ladi. 5 ta shart. Bugun rosa qiynalasizlar. Yutgan odam shunchaki yutdi.
Yutqizgan odam jazo barabanda aylantiradi. Jazo har bitta shartga yutqizgan odam. Xo'p, endi bularni tushuntirib o'taman. Qaraymiz, marhamat. Qalampir. O'ylab turibsizlarki, qalampir eshitmasa suv, non, bon kerak. Instagram bizning akkauntimizga obuna bo'lasizlar va umrbod attestatsiya qilamiz. Nimadir foyda qilishim kerak-ku mana. Xo'p, keyingisi pul. Qiziqqanlik pul berasizlarmi? Yo'q. Agar pul chiqib qoladigan bo'lsa, birorta mashhur shaxsdan, xalqimizga yaqin bo'lgan shaxsdan telefon qilib qarz so'rash kerak. Summasi noma'lum, no ko'rsatuvdaligini aytish mumkin emas. Tushunarlimi? Ha? Limon tushsa limon yeymiz, X tushsa shart yo'q. Bajarmaydi shart. Hech qanday shart bajarmaydi. Agar men quchoqlashib turganingiz tushsa noto'g'ri tushunmaylar. Yerga tushib ketib qolsa. Sheriga shart beradi agar o'shanisi tushsa. Tushundinglar? Agar sen yutqizib o'sha tushsa, Madina senga shart beradi. Ha, bo'ldi. Bir kurga aylanib kelgandan keyin soch qalampir yana tushib qolsangiz, undan o'ng tomondagisiz bajaradi. Bo'ldi. Tushunarlimi shartlar? Demak, bizda birinchi shart. Ketdik. Demak, bizda birinchi shart mantiqiy savollar. Hozir men sizlarga 3 ta mantiqiy savol beraman. Faqat o'ylab, javobini topgandan keyin men o'rtadagi jiringlatasizlar va javob berasizlar. Jirkantirib o'ylab. Yo'q, hammasi kuzatyapsiz. Tushunarlimi? Kameralarni. Tushunarlimi? Ha. Xo'p, demak bizda birinchi mantiqiy savol. Qiz uzukni choy to'la piyolaga tashladi, lekin uzuk ho'l bo'lmadi. Buni qanday sodir bo'ldi? Choy yo'q edi. Quruq choy istedim. Yaxshi. Sen jim bo'lib turibsan. Sen jim bo'lib turibsan. Sen nima deysan? Choy yo'q edi. Quruq choy. Farqi bor javobda. Demak, hisob 1-0. Aslida 1 gol chiqdi. Demak, ikkinchi savol 1-0. Angliyada birinchi o'rinda, Daniyada futbol haqida emas. Angliyada birinchi o'rinda, Daniyada ikkinchi o'rinda, Braziliya uchinchi o'rinda, O'zbekistonda yo'q. Gap yaxshi. Siz qayerdan bilasiz? Har doim man toptirib. Madi rostdan noto'g'ri o'ynayapsiz. Bosmadinglar. Men bilan Bosmadi. Yo'q, menga sizlar o'rdiman. Bosmadinglar. Man har doim aql. Man har kuni qo'shib boqmayman, bildirman. Bo'ldi, uchinchisini sal toparkan. Uchinchisini sal toparkan. Xo'p, uchinchi savol. Shunday mo'rt narsa borki, nomini aytilsa ham buziladi. Shunday mo'rt. U mo'rt nima degani? Nozik. Mo'rt. Nomi aytilsa buziladi. Juda chiroyli. Qalb yarasi. Shunday mo'rt narsa borki, mo'rt. Nomi aytilsa buziladi. Shunday mo'rt narsa bor. Nomi aytilsa buziladi. Qayta esimga tushib tursan nomni. Faqat sen yetyapman, men bilaman. Shunday mo'rt. Boshqa. Maktablar oxirgisini, shunday mo'rt narsa. Mo'rt. Mo'rt nimaligini tushundinglarmi, to'g'rimi? Nozik, buzilib ketadi. Bu narsa yo'q bo'lib ketadi. Boshqa ayting. Salom krasotda. Shunday mo'rt narsa borki, nomi aytilsa buziladi. Topdinglarmi? Topolmadinglarmi? Aytaveraymi? Achinib qolasizlar. Suvni. Qarang, hozir topadi. 2 minut bo'lgan topadi. Oxirgi aytadi. Xo'p. Demak, hisob 2-0. Ikkita savol qoldi. Agar durang bo'lsa, ha, bo'ldi. Qani odamlarda o'tgan yili yoqqan qorni qanday topish mumkin? O'tgan yili yoqqan qorni qanday topish? O'tgan yil yoqqan qorni qanday topish mumkin?
Paketga solib qo'ysa, albatta solib qo'ysin, bo'ldi. Qordiya. Ha. Okey, yo'q, qora qanday topishim. Men boyaga hamma deyman. Hadi ketib qoldim deyman. Kim yozgan bu savollarni? O'zi? Nima deyman? Ayting, yozgan bo'lsangiz. Okey, yo'q. Yenge tushmoqchi. Yozib. Yozib qo'ymaydi. Shunday. Keyingi qismlar klublar Dorijon rahmat. Qanday kiyim To'g'rimi? o'tgan yili yoqqan qorni, ha? Qanday kiyim yerda topish mumkin? Bu bitta yo'l bor. Yenge ham bo'lmaydi. Bu yer. Boshqa savol nima dedi? 31 dekabr kuni. Xo'p, Yani 1 yanvar to'g'ri. to'pa. Gap yo'q. Ishingiz sen Senga mi Xo'p, u sizga tegishli, ammo boshqalar sizga nisbatan ancha ko'p foydalanadi. Savob hali bor. Baribir siz jiringlayapsiz birinchi. Hozir savolni o'qiyman, keyin birinchi javob berasiz. Bu baliq 20 marta qaysi savol beradi? U sizga tegishli, ammo boshqalar undan sizga nisbatan ancha ko'p foydalanishadi. Bu nima? Zo'r, gap yo'q. Jikimari hey jelly shaky hey. Cho'bir. Yutqazding. Barabandalar. Ana bu sindirmali ekan. Oyoq qiyish. Ketdi. Bismillah. Ya, ona, ey. Nima? Aylantiryapsiz jonni. Birlab ketsin. Yemadim. 42 ta damas dedi. Ketdi, sharmanda qilma. Oo, shirin bolami? Shirin bola aytib ber. Nima edi? Salisa to'yda nima edi boshi? Oo, kim bu bola? Oxirigacha, ha? Hosi qora. Sizlarni yaxshi bilmayman. Qora jintraybisdan rokada. Shirin bola. Vaqtingiz bor, ha? Bo'lmasa, siz maniki. Albatta kimni o'ylayapsiz? So'zini bilmayman. Jonli ijro bo'lib ketdi. Bitta kimni o'ylayapsiz? Xo'sh. Bo'ladimi? Yetadimi? Bo'ladimi? Yaxshi. Timurga qarsanglar. Ham yutqizdi, ham shartni bajardi. Demak, bizda mana shunaqa ko'tarinki kayfiyat davom etadi. Kim paqillatyapti uni bu yerda? Demak, bizda mana shunaqa ko'tarinki kayfiyat davom etadi. Bizda ikkinchi shart. Ketdik. Demak, bizda ikkinchi shart. Hozir mana bu yerda 5 ta tensi koptokcha bor. Bu yerda oddiy qo'shib idish bor. Hozir mana shu yerdan olasizlar va pastga xarakter beramiz va bu yerga tushish kerak. Sekundamer qo'yiladi. Kim tezroq bajarsa o'sha shaxsni Hammasini kim olib sekundda tushadi. Hammasi. Hammasi tushadi. Hammasi tushadi. Bari. Demak, kim bilan shartni boshlaydi? Donoziki. Bu halol yo'l. Donoziki. Aha. Rahmat. Buni bu yoqqa olasiz, qo'lingizga olasiz. Bitta qo'llan. Tayyormisiz? Hamma narsa tayyor? 1, 2, 3 ketdi. Timur olib berib turasan. Ha, qaytarib bersin. Qachon tugaganini bilasiz. O, bitta bor. Qachon tugaganini bilasiz. Bitta bor. Hammasi tushirsin. Ha. Mana emotsiya yo'q. Voy. Tezroq ber. Voy, vaqt ketdi. Tezroq ber. Timur, men. Men o'zim. O'zim o'zinglar qilinglar. Yo'q. Mana unga ham olib turing. O, 33 sekund bo'ldi. Yo'q. Mayli, hech qisi yo'q. Qiz bola. Hop, yana bitta. Ketdi. Yana bitta. Samir nomadsiz deganmiz.
Ana hali ham uqolmadi. Zo'r! Stop! 53 sekundda Madina bu shartimizni bajardi. Endi joy olishib olamiz, marhamat. Demak, 1, 2, 3 ketdi. Madinaga emas, Endi zo'r, bitta bor. Hop. Bitta bor, davay. Gruppa badishga Timur. Hech kim aytmadi o'zi. Aka polis. Menga zo'r. Qani. Omad. Samirning omadsizligi shumida. Hop. Zo'r, bitta. Zo'r! Gap yo'q. O'zi ham basharabdan keldi, to'g'rimi? Xo'p, demak, bu shartimizda Madina 53 sekundda, Timur esa berib o'tgan 29 sekundda shartimizni bajardi va jazo barabarini Madina aylantiradi. Marhamat. Demak, jazo barabarini Madina aylantiradi. Marhamat. 52 ta dava. Boya tirilib tegdi. Hop. Yo, qaytmadi. Birinchi to'xtaganini hisoblaymiz. Kimdan pul so'raydi? O'tiring, marhamat. Men so'raymanmi? O'g'libodan rozi Ko'rsatuvdan keyin o'tirib olib. Katta nima tasha tezroq. Chekni ko'rsatishimiz kerak. Bu reality show bu. Zdravchaman. Yomon bo'ladi, yaxshi tikkanchi. Ano, qayr asli jannatga o'tashdi. Otabek aka bu joyini kesamiz. O'zim bilaman. Erinjon. Nima qilish kerak? Shon qo'yib qo'yadi, ana shu joyini chorniy fon qiladi-da, o'ziga kromni qo'yib qo'yadi. To'g'ri? Intriganing bo'ldi. Shuncha aytdi. Bo'ldi. Rahmat. Bilaman. Bilganlar yo'q, to'g'ri yurdi. Bitta ukasi uchun festivalda turib 100 ming so'ragan. Tungi to'xtatinglar, Timur pul so'ragan. Yo 56 to'g'ri. Xo'p, davom etamiz mayli. Faqat chek ko'rsatib qo'yasan, xo'p? Demak, bizda 3-shart. Ketdik.
Do'stlar bo'lsinki, faqat o'zi ishlarni bajaribsan, ha? Ha, bu yo boy yutqizdim, bajarib berdim. Aha. Sherlik kel, gentleman. Bo'ldi. Demak, 3-marta barabarni aylantiradi, 2-marta. Ketdi. Mana sinmasa bo'ldi-ku, oxiri. Hop. Mana undan keyingisi. Yaxshi. Bo'ldi, shart yo'qmi? Yaxshi. Ha, omading kelib qoldi. Ha. Demak, endi 4-5 shartda 100% jazo barabarni aylantiriladi va jazo bajariladi. Chunki bu yerda hozir pul qolmadi. Instagramdan qarang qilib limonmi? Misol uchun qaranglar, hozir mana bu cho'rashib turgan stiker tushadigan bo'lsa, limon. O'y taraf. Agar misol uchun pul tushib qolsa Instagram. Tushundinglarmi, to'g'rimi? Demak, bizda tantanaviy 4-shart. Ketdik. Demak, bizda 4-shart hozir mana shu doska turib oldimizda. Qora tomondagi sen qora toshchalarni, siz esa oq toshchalarni shiringiz tomonga o'tkazishingiz kerak. Qolmasligi kerak. 3 daqiqa vaqt beriladi. 3 daqiqa vaqt beriladi. Agar misol uchun sen 5 ta toshni tomonga o'tkazib bo'lsang, 3 daqiqa kutib o'tirmaydi. 3 daqiqa shunday tugaydi. Agar o'tkazib hammaniki tugamay, qarachiydi. Tayyormisizlar? 1, 2, 3 ketdi. Ya. Davay. Sen oqlanib yo'qotsang bo'ladi. Yo'q. Vooo! Davay! O'zi qaytarib jo'natdi. Siz mo'ljalla. U zo'r. Yaxshi. Davay Madina. Zo'r. Davay. Qattiqroq. Zo'r. Bittasi. Zo'r. Yana bitta. Qo'lim nasha bo'lib ketdi. Zo'r! 4-shart ham o'z nihoyasiga yetdi va bu shartimizda ham Madina g'olib bo'ldi. Tabriklaymiz. Ha? Ne bu emotsiya yutdi-yu, to'g'rimi? Hammasi halol, haqqoniy bo'ldi. Demak, bizda Ferhat, marhamat. Kattaroq. Qani. Voy. Ya bo'ldi. Demak, bizda 4-shart ham o'z nihoyasiga yetdi. Shartni bajardi. Endi esa navbat 5-shartga ketdik. Davay! Demak, bizda 5-shart. Hozir qo'lingizda ikkitadan toshcha bor. Bu yerda raqamlar bor. Tashlaysizlar. Ikkita tosh tushadi-yu, misol uchun. 2 bilan 4 tushdi. Bu yerda 2 bilan 4 ni olishing kerak. Kim yiqitib olsa o'sha yutqizadi. Tushunarli? Agar tushunmagan bo'lsangiz tomoshabinlar hozir shart davomida tushunib olasizlar. Demak, kim birinchi boshlaydi? Sizlar zo'r edi. Men har doim do'nimizga e'lon qilaman. Qani marhamat. 5, faqat 5 ni o'zini olasiz. Ana 5.
voqeasiga yetdi. Shartni Madinaxon bajaradigan bo'ldilar va barobar aylantirdilar. 1, 2, 3 ketdi. Zo'r, azizlar eslatib o'tamiz, ko'rsatuvimiz homiysi Al-Sadiqan Mabayev, Little Toys. Demak, limon bajarildi, pul bajarildi. Bizning Instagram sahifamizga umrbodga obuna bo'ling. Umrbod qaytarib olib bo'lmaydigan. Madinaxon pastga umuman kichkina tashardi. 20 tani 26 28 ta bo'ldi. Biz aynan mana shu shartni o'zim ham juda yaxshi ko'raman. Bo'ldi o'rtoqlar, mana shart bajarildi. Madin telefonni o'chib qolganligi uchun shartni men bajarishga qaror qildim. Qani marhamat, qarsanglar. Pastga Bu umrbod qaytarib olib bo'lmaydigan подписка. Umrbod. gap. Men qaytarib tashlamayman qiziq. Yo'q. Xullas, podpисчиклар bu shartni ham Temur o'z bo'yniga olib bajardi. Uyga bormadingni bajarib ekan, aytib qo'ydim. Bo'ldi, Madin bajaradi. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, shu yilgi kelib ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga afsuski yetib qoldi. Bilaman, hammanglar siqilib qoldinglar. Bu hamma narsani boshi bo'lganda yog'i ham bo'ladi. Sizlarni quruq yubormaymiz albatta. Ma'qullaringizni yuboring. Demak, Bu bizga hamma yo'q dedi. ko'rsatuvimiz homiylari Al-Sadiqa Mobile do'konidan sizlar uchun arzimagan sovg'a, to'g'risi. O'rtoqlar, aslida men bu brenddan xabarim bor. Hammaga maslahat beraman. Telefonlar hammasi takoy luks ideal kачество deb holatdagi. Boshlang'ich to'lovsiz qilib berishadi, shuningmi? Boshlang'ich to'lovsiz. Boshlang'ich to'lovsiz. O'zim ham xudo xolasa komandam bilan foydalanaman. Nasibxonga maslahat beraman. Al-Sadiqa Mobile. Ishonchli tanlov, ishonchli tanlov. Boshqatdan. Al-Sadiqa Mobile, ishonchli tanlov. Ular o'rtoqlar ko'rdinglar, shartlar orasida biz juda ko'p o'yin o'ynadik va o'sha o'yindagi bizga yordam bergan har bitta o'yinchoqlarni biz Little Toys do'konidan olganmiz. Har bittasi kачественный holati sizlarga yoqadigan eng muhim farzandlarga yoqadi. Maslahat beraman, olinglar, o'zinglar ham farzandga qo'shib o'yning. Albatta, bu o'yinlar farzandlar uchun emas, kattalar uchun ham bemalol bo'ladi. Arzimagan narxda shunchaki zakaz qilasiz, uylarga olib berishadi. Yo'q, 65 ming, 70 ming so'mga shunaqa mazza qilib hordiq chiqarsanglar bo'ladi. Sizlarga yaxshisini maslahat berdim. Pastdagi raqamlarga murojaat qilinglar. Karat video, foto studiyasiga o'zingizni bildiraman. Sababi bu yerda 15 dan ortiq bemalol syomka qiladigan studiy formatdagi eng zo'r qulay narxlardagi studiyalar mavjud. Kelinglar, syomka qilinglar. Meri, midisizlarmi? Farzandni qo'yinglar, orzuylar bo'ladi, ko'k, qizil, nimalar, sariyol. Vinetka. Vinetka. Fotosessiyalar. Fotosessiya kiysalar bo'ladi. Asakana so'rasanglar, ba'zida yana gaplashib o'tirsanglar bo'ladi. Hurmatli homiylar, sizlarning yana $100 berishinglar kerak, chunki Temur normasi sizlarga e'lon qilgan. Demak, hurmatli kuzatuvchilar, ko'rsatuvimiz shu yerga kelib o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuv haqida fikrlar, samimiy, hech qanday ko'pirtirish, ili maqtash shart emas, samimiy. Nima yoqtirib yoqmadi, bemalol. Shu hammasi menga o'yinlar yoqdi. Samimiy dedi. Xo'p, o'yinlar yoqdi, xo'p, yana yoqqan tomonlar. Qanchalik savol? Tushunarli. Hop, ta'zir qizil narsa ko'p bo'lsa zeriktiradi. Shular bor, hamma o'yin qizilda, yo'qdir. Masalan, Qizil narsalar ko'p. Orada zerikarli, ya'ni bor narsa, ya'ni zerikarli narsalar qo'yilsa odam qiziqishi mumkin. Keyin shartlaydi. Hamma narsa qizil, juda uzun. joyini kesamiz, hurmatli Otabek aka. Samimiy. Uchinchi shartda bo'ldi. Masalan, sen taklifingga binoan, uchinchi shartda kim ko'p jim o'tirishi mumkin. Zo'r bo'ladi. Ideya. O'lmaydi. Temtash pastga qarab qo'ying. Shunday qilib ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlar bilan yana ko'rishguncha deb qolamiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar.